Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar. Liliyalarimiz keldi sotuvga. Har xil sortlari bor. Telegram kanalga narxlar bilan nimasini qo'yib qo'yganmiz. Mana shunaqa chiroyli sortlari, judayam chiroyli sortlardan ko'p kelgan. Махровый lardan ham ko'p keldi. Liliyalarimizni mana bunday chiroyli, go'zal махровый lar bor. Mana bunday махровый lar bor. Mana hammasidan kelgan 22 mingdan. Bu махровый larimiz mana hammasi 22 mingdan, hurmatli obunachilar. Qanaqa rangini tanlasangiz ham 22 mingdan. Bu махровый emas, qo'shilib qolibdi. Mana oppoq махровый deysizmi? Mana bunaqa махровый deysizmi? Махровый deb hammasi 22 mingdan. Mana eng qimmat, o'zi asli liliyani eng qimmati mana shu bo'ladi. Xalq degan sorti. Eng qimmati ham bizda 22 mingdan. Mana Double Surprise, bu ham 22 ming. Mana bunday махровый imiz bor. Bu ham 22 ming. Xo'p, mana bu piyozlarimiz bo'lsa, bularimiz 20 mingdan. Bularimiz mana har xil sortlar bor. Telegram kanalimizga kirsanglar, mana qaranglar qanaqa chiroyli mana. Telegram kanalimizda ranglarni ham tashlab qo'yganmiz. Xohlaganday tanlab olsanglar bo'ladi mana. Hammaga chiqarib beramiz. Оптом narxda qilib tashladik o'zi ham hammasini. Mana sarig'lari ham bor. Mana bunday go'zal цвет lari ham bor. Juda chiroylilari ko'p. Qaranglar, mana. Hammasidan bor. Mana o'ti gibrid, gigant o'sadigan liliyalar mana shular bo'ladi mana. Frezo 2 metrcha bo'lib ketadi. Juda chiroylilari ko'p. Bemalol заказ qilsanglar bo'laveradi. Mana qaranglar. Необычный larni olib keldik bu safar, bu oq. Qaranglar, hammasidan bor. Заказ larni Telegramda личка larimizda qabul qilib olamiz, hurmatli obunachilar. Заказ tashlash uchun Telegramdan 94 lik kodi bilan 056 50 90 nomerlariga, 94 lik kodi bilan 056 20 90 nomerlariga yozsanglar, albatta chiqamiz. Albatta sizlarga javob beramiz. Agarda оптом 1000 tadan oshiq olaman deganlar bo'lsa, bemalol telefon qilaverasizlar. Judayam ko'p, bir фура olib kelganmiz bundan. Shuning uchun hamma bemalol, shoshilmay, hammamizga yetadi. Hozir bu joyda mana pionimizni yangi sortlardan kelgan Sony Grill degan sortimizdan bor, 250 000 ildizi. Bu joyda Barzella degan sortimiz bor, bu ham 250 000. И mana bunday oppog'imizdan ham kelgan Shirley Temple. И ildizlarini ko'rsangiz, siz o'sha pulga arziydi olsangiz. Mana gigant sortlar bo'ladi bu Shirley Temple, o'rtasida ozgina qizil оттенка si bor sortlar, hurmatli obunachilar. Bular ildizlarni qaranglar, ana mana bu joyda mana g'unchasi bilan turibdi ekan bu. Ho'p, hozir Barzellani ham ko'rsatamiz. Вот Barzellamiz ham judayam yaxshi holatda keldi, inshaalloh sotuvda bor. Keladiganlar, yaqin joydagilar bo'lsa, bemalol kelib olib ketsanglar bo'ladi. Agar uzoq joylardan bo'lsa, ekspress emu pochta orqali hamma joyga chiqazib beramiz. O'zbekistonda 12 ta viloyatiga chiqazib beramiz, hurmatli obunachilar. Aytdim, заказ larni Telegramdan qilsanglar bo'ladi. Hozir Telegram kanalimizni ссылка sini tashlab qo'yaman, qo'yib qo'yaman kommentariyda birinchi bo'lib. Nimagaki, u yoqqa kirsanglar, pionimizni ham, liliyamizni ham asl holatlarini, rasmlarini ko'rishinglar mumkin bo'ladi, hurmatli obunachilar. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar, barchanglarni заказ inglar kutib qolamiz.